Abdumalikovich. Sho'rolsoy mahalla hududiga 2 oy bo'ldi. Hokim yordamchi lavozimiga tayinlanganimga. Shu 2 oy muddatda 9 nafar fuqaroga imtiyozli kredit ajratish ishlarini qildik. Ulardan 2 tasi issiqxona, mahallaning markazi joylashgan go'sht do'koniga xolodilnik, go'sht kesadigan arra apparatlarini imtiyozli kreditda olib berildi. Va sutni qayta ishlab chiqarish va qadoqlash uskunalarini tadbirkorlik yo'nalishida bir fuqaroga imtiyozli kredit olib berildi. Rejada yana 8 ta fuqaroga issiqxona qurib berish rejamizda bor. Hozir ulardan bittasida ish jarayoni ketmoqda.